Keyingi qo'shiqimizni biz Orol dengizni sog'ingan qo'rquvlarga bag'ishlaymiz. Haydi. Песни прибоя, рассвет пробудит, сердце как друга, море встречает, сердце как Boşalarlar olsun. Herkes bir ansambulun teşekkürlerini. Bana da yiyorsa dostlarımızı Şimbay halkına nöbetimiz. Bayramlar mübarek. Hani yiyorsunuz? Hani Şimbay halkına? Kollarını götürün. Şayda bunu saz etkin Müzle bağlı bahar güzlü jaz etkin Şırayını kumşalandan güzeller Müzle bağlı bahar güzlü jaz etkin Şırayını kumşalandan güzeller Canar canar jüri canar Aşık kılmay koymasılar Suluğuna aklım kalar o güzeller Marhamat qilib Sharof Muqimov. Uzros kasagina bo'lsin. Shu desanglar, men Chimboy xalqini yaxshi ko'raman-da. Talibamiz va Chimboy, assalomu alaykum. Har doim xursandchilik abadiy bo'lsin. Chimboy tumani rivojlanishda davom etaversin. Qanaqa yaxshi gaplar, qani qo'llarini ko'rmaymiz, ko'ramiz.
ki go'zal seni ko'ra ko'zlaring seni bo'lay orzuing jonim olding yuragimda o'rin olding jonim seni senday shirin qizim sevdim boshaqmadi go'zal Azobdan yuraklarni parchalardi ularni ko'ra olmay sevgini muhabbatni sen ham juda go'zalsan hech kimga o'xshamaysan seni qadring bunchalar sen jibo'da seni ko'rdim seni sevdim jonim seni senday shirin qizim sevdim boshaqmadi Kayfiyat kazandı, maçları işlerinde kalıcı. Canım seni, senday shirin qizim sevdim boshaqma go'zal Gadir xayollarda to'lib o'tmadim Beqolmay qolding go'zal Jonim seni, senday shirin qizim sevdim boshaqma Baraka topinglar. Qarsak chalgan insonlarning xonadonida tez kunda to'ylar bo'laversin. Boringlarga shukur, salomat bo'linglar. Bugungi kechamiz davom etadi azizlar. Marhamat qiluvchi shoh qo'shiqlarimizni taqdim etamiz. Yolg'on muhabbat. Qani yuraklarni borlar debonlar shina bo'lgan. Qani yoshamiz marhamat. Nerede bizde adam yok mu? Sizler hatta bakırmadan ki benim koşum koymaya tuttu da. Hani ismini hatırlamıyorum. Adam et çıkıp etkin yok mu?
sevdim sana yolg'on muhabbat. Bilmem kimdir sazon qiladi yuragimni ming bo'g'iladi. Nima qilsa o'zi biladi yolg'on muhabbat. Bo'ldi endi sevolmayman bas muhabbatni.